Otabek Jurayev qamoq jazosini so'rab chiqdi Shuratbek Qo'shoboyevichga. Andijon viloyat hokimi haqida o'zimni bilganlarimni shu surishtiruv natijasida o'rganganlarimni sizlarga bir bo'lishgim keldi, ma'lum qilgim keldi. Shuning uchun bugun ekstreni chiqish qilishga kerak bo'lsa mana shu Shuratbek Qo'shoboyev prezident dushmanlari, xalq dushmanlari shan qadri butun Andijon xalqini referendum paytida assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq faollari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Barchangizga ro'zayi Ramazon muborak bo'lsin deb qolamiz do'stlar. Ro'zayi Ramazon kunlarida chiroyli qilib ibodatlarimizni qilib, biz ham ular kabi xonadonimizdamiz, chiqishlar videolar ham chiqarmayapmiz. Endi ro'zadan keyin xudo xohlasa videolarimiz juda ham ko'p, planlarimiz ko'p. Lekin bugun chiqmasam bo'lmadi. Bu ekstrenni chiqishimga sabab butun ijtimoiy tarmoqlarda shovshuvga aylangan Andijon viloyat hokimi Shuhratbek Qo'shoqboyevich haqida bo'ladi. Andijon viloyat hokimi haqida o'zimni bilganlarimni shu surishtiruv natijasida o'rganganlarimni sizlarga bir bo'lishgim keldi, ma'lum qilgim keldi. Shuning uchun bugun ekstreni chiqish qilishga shovshuvlar sabab bo'ldi do'stlar, to'g'rishnaslar. O'zbekistonda tug'ilganmiz, kindik qonimiz O'zbekistonda to'kilgan, O'zbekistonda havosidan nafas olyapmiz. O'zbekiston bir Allohdan nazarat tushgan jannat makon yurtlardan biri desam adashmagan bo'laman. Bilmadim endi kimga qanaqa, lekin shaxsan men uchun O'zbekistonda O'zbekiston bebaho. Men ming shukrlar qilaman O'zbekistonda yashayotganimga. To'g'ri, 5 qo'l barobar emas. Mana shu 5 panja barobar emas. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi har xil razmerda. Shuning uchun mutasaddi rahbarlarda ham yaxshisi ham yomoni ham bo'ladi, lekin yaxshilari ham ko'p, yomonlari ham bor. Yomonlari bilan muntazam ravishda ijtimoiy tarmoq orqali rasmlari bilan qo'yib, ism familiyalari bilan, isbotlari bilan chiqarib kelganmiz. Shu videolarimizni pastiga 1 yil 2 yil oldin videolarga tushib ko'rsanglar, o'zingizlar guvoh bo'lasizlar, lekin haqiqatni ham gapirish kerak. Bu negativ ekan deb bir yo'lingizda ikkala ko'zingiz bilan men doim mutasaddi rahbarlarga ham aytib kelganman, hokim bova yoki rais janoblari, ikkala ko'zingizni ham chap ko'zingiz bilan negativ bilan qaramang. Hech bo'lmaganda bitta ko'zingiz bilan ijobiy qarang, bitta ko'zingiz bilan negativ mayli qarashingiz mumkin, lekin ikkala ko'zingiz bilan negativ qarab, negativ hisoblab hamma narsani negativga yo'yish bu yaxshi emas. Shuning uchun men o'zim ham boshqalarga ham bu maslahatni berib kelaman va albatta o'zim ham shunday rioya qilaman. Endi negativ videolarni ham vaqtida chiqarganmiz, isbotlari bilan mana o'zgarishlar bo'lyapti. Qanchadan qancha Andijon viloyatimizda o'zgarishlar bo'ldi. Yevropalardan qolishmaymiz. Andijonga kelmagan fuqarolarimiz bo'lsa, kelinglar mehmonga, mana birgalashib prima efirlar qilib aylanamiz, ko'rsataman. Mana xonobodlarga borsiz, to'g'risi shu Andijonmi deysizda? Sizlar bizim mana Adir tog'larimizda ham chiroyli qurilishlar bo'lib, qanchadan qancha o'zgarishlar bo'lyapti. Bunga sabab kim? Albatta O'zbekiston Respublikasi prezidenti yurtboshimiz sabab. To'g'ri olib borayotgan siyosatlari, to'g'ri chiqarayotgan qonunlari xalqqa e'tibor, mana chiroyli yurtda yashasin shu farzandlarim degan maqsadda to'g'ri yo'nalishlarni qilib beryapti. Mana Shuhratbek Abdurahmon muhtaram prezidentimiz olib borayotgan siyosatlarini to'g'ri bajarib, buyruqlarini bajarib, chiroyli mana qanchadan qancha o'zgarishlar, qurilishlar qilib, juda ham katta ishlar qilyapti biz Andijonimizda. Biz buni qo'llab-quvvatlaymiz. Endi kechadan beri ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvga aylangan Shuhratbek Qo'shoqboyevich haqida o'zimni fikrlarimni, o'zimni bilgan ma'lumotlarimni sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'ldim. Meni to'g'ri tushunasizlar, aziz yurtdoshlar. Andijon bizi yuzimiz, biz Andijon farzandlarimiz. Shuhratbek Qo'shoqboyevich bizi Andijon viloyati hokimimiz bo'ladi. Ancha muncha bu hokimni qilgan ishini ham qilolmaydi. Endi bu gapirish oson, hokim sanu qil, unday qil, bunday qil. Kerak bo'lsa oilada to'rtta farzandga boshchilik qilish qiyin bo'lib qoladi. Bu haqiqat, bir o'ylab ko'ringlar o'zingizlar obdon. Bir baho beringlar. Lekin Andijonda ham qancha fuqarolar bor. Andijon viloyati hokimini ham yomon ko'radiganlar bor ekan. Mana ijtimoiy tarmoqlarda bugun mana asl basharasini ko'pchilikda bilib oldim. Endi men o'zim uchun va boshqalar ham bilib olayotgan bo'lsa kerak. Yomon ko'rgan negativlar ham bor ekan. Yaxshi ko'rib qilgan ishlaridan rozi bo'layotgan insonlar ham juda ham ko'p ekan. Mana qo'llab-quvvatlashyapti, bu xabarlar yolg'onligini aytishyapti. Lekin biz mana shu xabarlar tarqagandan keyin biz ham o'zimizga yarasha shu ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan videolarni hammasiga biz birdaniga ishonib ketmaymiz. Chiqqan e'lonlarga ham, yangiliklarga ham, videolarga ham sababi tepada tekshirib, ekspertiza qilib beradigan ekspertlarimiz bor. Shularga jo'natamiz, hamkorlikda gaplashamiz, nima bo'ldi shu narsalar, haqiqatmi? Qanchalik haqiqatga yaqin? Ili tuhmatmi, fake mi, montajmi, shantajmi? Mana shu narsalarni bilish maqsadida kecha materiallarimizni yuborganmiz. Juda ham ko'pchilik jurnalistlar bo'lib, materiallarimizni jo'natganimizdan keyin va albatta bizga kelgan xulosalarni sizlarga qisqacha qilib aytib o'taman do'stlar. Kechadan beri bu uyatsiz videolarni tarqatib, har xil postlar qo'yayotgan nima deydi hamkasblarimizga aytamiz. Bu butun O'zbekistonda yuzi Andijon.
bütün devletimizi, Özbekistanımızı yüz Andijon. Shuhrat Qo'shalboyevich ham Andijonning yuzi. Bizning yuzimiz. Qanday biz bitta viloyatda nafas olib turib, bitta viloyatda yashab turib, viloyatni boshqarib kelayotgan hokimga shunchalik tuhmatlarini keng tarqalishida biz o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Ularda qanchalik montajligini, shantajligini bilganligimizdan so'ng men ekstrenni chiqishga majbur bo'ldim. Tek buni tomosha qilib o'tirishni o'zimga lozim topmadim. Abdurahmonovichning yuzlari oq bo'lib chiqdi. Bizga kelgan manbalarga ko'ra Xadija Sulaymonov bor. Buni ko'pchilik biladi. Shu Xadija Sulaymonovga eksport tariqasida bu videolar berildi. Koronavirus paytida shu xalqimizni ichida yurib, karantin kasalligiga chalinib, betob bo'lib qolganligini shu respublikamizga o'zini olib, mana men yotibman deb qarasanglar, shu paytda ham ahamiyat berib qarasanglar bilinadi kasal holatdaligini ham ko'pchilik anglab olganlar ham ko'p bo'ldi. Ana shu paytda svodka berib, men mana koronavirusga chalindim, ishga chiqa olmayotganligim sababi deb jo'natgan videolarini pastlarini kesib, uni avtomatlarini kesib, asboblarini kesib, iyog'ini bu yoqqa montaj, iyog'ini bu yoqqa shantaj qilib qo'yib, bu fakeligi aniqlandi. Bu 100% emas, 1000%, 100% aytaman, bu fakeligi, montajligi, shantajligi 100% aniqlandi do'stlar. Endi men bu narsalardan kimga kerak, bunaqangi fake, bunaqangi shov-shuvlar, bunaqangi tuhmatlar, bunaqangi jirkanch ishlar deb o'ylab qarab qoldim. Shu O'zbekistonimizga, davlatimizga tinchligimizni ko'ra olmayotgan, O'zbekistonda suviga, O'zbekistonda shirin nonlariga, O'zbekistonda havolariga zor bo'lib yurgan vatan xoinlarini necha deymizmi? Muhtaram prezidentimiz mana kun ora Andijonda bo'layotgan ishlarni mana muhtaram prezidentimiz ham ko'ryapti. Bong urib aytayapti. Referendumga mana bir oy qoldi. Shunaqangi vatan xoinlari deymizmi? Vatan dushmanlari, Shuhratbek Qo'shalboyevichni dushmani, prezidentimizni dushmanlari deymizmi? Shunaqangi tuhmat, jirkanch ishlarni qilib, fake yasashib, montaj, shantaj qilib, tagini boshqa, tepasini boshqa qilib, sal Allohdan qo'rqlaring. Ro'zay Ramazon kunlarida. Hech kim ichin ortmoqchi emasman. Lekin ibodat qilyapsizlar, roza tutyapsizlar. Allohim ham haligi ins jinslar bo'ladi-yu, folbinga boradiganlar. Bir oyga roza Ramazon kunlarida shularni ham bog'lab qo'yarkanda hech qayerga chiqmaydigan qilib qamab, endi sizlarga ruscha qilib, oddiyroq qilib tushuntirganimda. Qo'yinglar endi biz insonmiz. Alloh yaratgan bandalarmiz. Birovni bir ko'zimiz bilan ko'rib, ushlab olmaganimizdan keyin nima qilasizlar? Shunaqangi holatlari mana hammasi post qo'ydi. Buni Shuhratbek Qo'shalboyevichni yalaqlari. Endi senlar nima deysan? Mana Markaz TV obzor qilib chiqibdi. Tagiga yetmasdan mana Otabek Jurayev qamoq jazosini so'rab chiqdi Shuhratbek Qo'shalboyevichga. Bu narsa aniqlanmaguncha bunaqa deyish yaxshi emas deb o'ylayman. Men kimningdir shaxsiyatiga tegib, kimningdir kamsitish niyatida chiqish qilayotganim yo'q, lekin shunday ulug' kunlarda ko'zingiz bilan ko'rib, bir ikkita guvohingiz bilan, hatto bitta guvohingiz bilan ushlab olmaguningizcha u dunyoda ham tasdiqlab berishingiz qiyin bo'ladi do'stlar. Shuning uchun ro'zay Ramazon kunlarida bunaqangi mishmishlarga, bunaqangi tuhmat ishlarga, endi ijtimoiy tarmoq faollari ko'p fuqarolarimiz, mana hali bloger, jurnalist emas fuqarolarimizni ayrimlari bunaqangi fakelarga tushunmaydi, nimaligini bilmaydi, lekin biz mana shu sohani ichida yuribmizmi? Liboy narsani o'xshatib yuborib montaj urinadigan bo'lsangiz, professional o'zi asbob uskunalar bor, shunda montaj qiladigan trollarimiz bor-da. Masalan, mana obloshkalarni o'zim yasayman, montaj qilaman. Lekin shu narsalarni ko'ramizki, mana Abror Muxtar Aliyni ham bir paytlar shunday qilib ishontirib chiqargan. Bu dushmanlari tomonidan har xil videolar qilib, yomon ko'rsatib, shuni xalqqa ishontirishga uringan g'araz niyatli insonlar deb o'ylayman. Shuning uchun bunaqangi montaj, shantaj ishlarga ishonmanglar. Har xil kasallik yuqtirmasligi uchun dori-darmonlar yetkazib, oziq-ovqatlar yetkazib berish maqsadida xalqda orasida koronavirus paytida ham kasalxonalarimizda qulayliklar yaratish uchun koronavirusga chalingan bemorlarimizni ham borib ko'rib, yo'qlab, xabar olib, shularning ichiga kirib, o'zi koronavirusga chalingan bir paytda o'zini o'zi men mana shunaqa mazam yo'q bo'lib qoldi deb jo'natgan rasmlarini temperaturalab ko'chaga chiqmasdan yotgan rasm videolarini pastiga har xil videolar qilib buni yasashgan. Bu fake, bu tuhmat, bu shantaj, shan qadri butun Andijon xalqini referendum paytida prezident dushmanlari, xalq dushmanlari tomonidan uyushtirilgan bir montaj. Baraka topkunlar. Bular ham odam bizga o'xshagan inson.
Yana qaytarib o'taman. Bitta oilada 4 ta farzandga boshchilik qilishimiz. Ba'zida iplon olmay qolamiz. Bu viloyatda qancha insonlar bor, qancha fuqarolarimiz bor. Bular ham inson bizga o'xshagan. Kerak bo'lsa mana shu Shuhratbek Qo'shoqboyevich uxlashga ham vaqti bo'lmasa kerak deb o'ylab qolamanda. Mana qish qiroli anomal sovuq bo'lganda soat 3 da 2 da biz pechkani tagida o'ranib yotgan paytlarimizda kechani kecha kunduzni kunduz demasdan yarim kechalarida ham borib ishlab biz o'z ko'zimiz bilan ko'rdik bu holatlarni. Bu inson ham bizga o'xshagan inson, joni bor. Allohga nidolari yetadi. Bu insonda ham oilasi bor, rafiqasi bor, farzandlari bor. Kiyobonlari bor. Qudandalik inson bo'lsa, o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, bitta insonga bu darajada butun hammalar tashab, har xil gaplarni yozib, har xil kommentariyalarni qoldirib, tuhmat qilish bu ro'zay Ramazon kunlarida gunohi azim deb bilaman. Mana shu provokatsiyaga berilib, montaj qilib, shantaj qilib butun Andijon yuzini sharmanda qilayotgan shu dushmanlarimizni shaxsan men ham dodini beraman. Yana shu narsani ham qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, mana Olimjon aka Sulaymonov kanaliga ham o'tib ko'rishinglar mumkin. Bu inson ham biroz oldin shu narsa montajligini, shantajligini tasdiqlab o'tdi, aytib berdi. Mana shunaqangi deputatlarimiz ham O'zbekistonda ko'p bo'lishini xohlayman. Bu insonlardir paxtachi, paxta qo'ysa, ha, nima qilish kerak? O'zbekistonimizni yomonlab chiqsak sizlarga yoqadimi? 5 qo'l barobar emas. Xato kamchiliklar hammada ham bo'ladi, beayb Parvardigor. Lekin ana shu ayb qilayotgan mulozimlarni qo'ymayapti, muhtaram prezidentimiz ham ko'rib turibdi, ko'rib bilib turibdi. Oldin qanaqa edi? Bu shunaqangi chiqishlar bormidi? Shunaqangi shaxsiy videolarni chiqarish bormidi? Shunaqa o'tirib olib chiqib, o'zimizni fikrlarimizni bildira olarmidik? Hokimlar uyma-uy yurganmi oldin? Temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari bo'lganmi? Hokimlar uyma-uy yurib, mahalla raislari uyma-uy yurib, nima darding bor, nima qilib beraylik? Kimdir tomini yopib bersa, kimningdir uyidan chakka o'tarkan deb remont qilib bersa, devorlarini oqlab bersa, ha, iplayman deganga mol olib bersa, qo'y olib bersa, quyon parrandachilik deysizmi? Kreditlar mana. Shunaqangi sharoitlar bo'lganmi oldin? Aytinglarchi, qani kommentariyada kutib qolaman. O'g'ri bo'l, to'g'ri bo'l, g'ar bo'l, insof bilan bo'l degan do'stlar, jahlim chiqib ketadi. Ijobiy videolar qo'ysak, nimaga endi sizlarga biz yoqish uchun faqat negativ qo'yish kerak, qo'yishimiz kerakmi? Tirnoq ichidan kir qidirib, negativ qayerda bor ekan? Ko'ryapmiz ijobiy bo'layotgan ishlarni. Negativdan ijobiysi ko'p. Asta-sekin musulmonchilik qancha o'zgarishlar bo'ldi? Mana 5 yil, 6 yil davomida. Hamma narsa birdaniga emas, biz mana Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh tumanda yashaymiz. Oldin qusham uchib o'tolmasdi Qirg'izistonga. Shaxsan meni o'zim ham onam bor, qarindosh urug'larim bor Qirg'izistonga. Xohlagan paytimda chegaradan o'tib kelaman, hech qanaqa qiyinchiliklarsiz. Bizga shunday sharoitlarni kim yaratib berdi? Haqiqatda ham biladigan fuqarolarimiz bormi, baraka topkunlar? Bu kimdir bizga ssenariy yozib berib, shunaqa qilib gapir, yo'q. Bir oydan beri, mana pashta yaqinda bir oy bo'ladi, shu roza boshlangandan beri ko'chaga chiqmasdan Alloh alam deb uyda ibodatlarimizni qilib, rozalarimiz tutib o'tiribmiz. Mana roza kunlarida gapiryapman. Bu o'zgarishlar, bu sharoitlar kim yaratib berdi? Hokimiyat yordamchilari bo'lganmi mahalla raislari, mana yoshlar agentligi sog'liqni saqlash bo'yicha ham kimdir banisaga boryapti, davolanishga mablag'i yo'q, orderlar berilyapti. Shaxsan biz Andijonimizda juda ham ko'p o'zim guvoh bo'lamanda, har doim hokim qabullarida o'tiraman, bir chekada maskani tutib olib, qani ijobiy ishlar bo'larmikin deb. Keganki odam noumid bo'lmasdan ketmayapti. Har hafta kerak bo'lsa hokimlarimiz fuqarolarimizni qabul qilyapti, eshityapti dardini. Uyim yo'q deganlarga mana subsidiyaga qanchadan qancha uylar berildi. Qancha fuqarolarimiz uylik bo'ldi, do'stlar? Bizi qishloqlarda mana 15 sotikdan 2 gektarlab 50 yilga 30 yilga yerlarni beryapti. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha mana shuncha topshiriqlar bo'lyapti. Bizi viloyatlarda, tumanlarda shu topshiriqlar a'lo darajada bajarilyapti deb o'ylayman. Sababi hech qanaqa negativlar yo'q. Ko'ryapmiz mana, mahalla ko'y rozi. Kerak bo'lsa har bir mahallalar pavoy chiritim asta-sekin obodonlashtirilib kelyapti. Suv chiqmagan joylarda o'zi qolmadi bizda. Bizga mana murojaatlar kelib turadi. Ayrim chekka hududlarda ichimlik suvidan norozi bo'lganlar ham, e'tiroz bildirayotganlar ham bo'ladi-da, lekin biz shaxsan Andijon viloyat Paxtabod tumanini, mana men o'zim Paxtabod tumanida yashayman, suv chiqmagan joylari qolmadi deb o'ylayman-da. Suv chiqmagan joylar, shu ichimlik suvlaridan hech qanaqa e'tirozlar yo'q. Tamojnilarimiz ochiq ishlayapti, poryadka bilan hamma yo'q, chotki. Gazlarimiz vaqtida kelib turadi. Ko'chalarimiz o'nglanyapti, qancha obodonlashtirish ishlar bo'lyapti mana. To'g'ri, buni orasida yemahurlar, bir Allohdan qo'rqmaydigan provokatsiya hokimlarimiz ham yo'q emas, bor. Ular ham o'z jazosini olib ketadigan joyiga ketganlarini ham ko'rdik.
lekin hokimlarda orasida ham ya xalqim yurtim deb ishlayotganlari ham bor. Kechani kecha kunduzni kunduz demasdan mana ulardan biri Suratbek Qo'shoqboyevich Abdurahmonovich va mana Zoir Toirovich, Erkinjon Turdimovlarga har doim biz qo'llab-quvvatlab kelganmiz. Sababi kechani kecha kunduzni kunduz demasdan xalqni ichida ishlab kelyapti. Kerak bo'lsa uyma-uy yuribdi. Oldin mana maktablarimiz ham eski bo'lardi. Farzandlarimiz o'tin oborardi. Hozirchi unaqa emas. Kasalxonalarimizda ham sharoitlar yaxshilanyapti. Farzandlarimiz chiroyli maktablarga borib kelyapti, chiroyli ko'chalarda yuribdi. Yana nima kerak bizga? Yurtimiz tinch. Ko'ryapmiz mana Afg'onistonda olib qaraylik, mana Suriyalarda, Ukraina, Rossiya mana qancha notinchlik. Noshukrlik ham evi bilan bo'lish kerak deb o'ylayman, do'stlar. Aytib yurmaysizlar, yana qizishib ketdik. Hammalaringizni oldindan uzr so'raymiz. Ro'zayi Ramazon kunlarida kimningdir bilib-bilmasdan dilini og'ritib qo'ygan bo'lsak, uzrlarimizni so'rab qolamiz. Alloh uchun bizni kechirasizlar degan niyatdamiz do'stlar. Alloh ham kechiruvchi ekan biz bandalarimizda. Shuning uchun bizga haqqimiz yo'q kechirmaslikka. Alloh kechirgan insonlarni suyar ekan do'stlar. Shuning uchun shu ro'za Ramazon kunlarida barchangizga mana ijtimoiy tarmoq orqali kimlarningdir bilib-bilmasdan dilini og'ritgan bo'lsak, uzrlarimizni so'rab qolamiz va albatta vatanini sevgan shu roziman mana chiroyli prezidentimiz shuncha sharoitlar yaratib berdi degan haqiqatni gapiradigan hamyurtlarimiz bo'lsa bemalol izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Negativchilar sizlarga ham Alloh sabr bersin deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni ehtiyot qilinglar. Hammaga chiroyli sabr toqatlar bersin do'stlar. Like bosgan yaxshi insonlarni shu ro'zayi Ramazon kunlarida hammalarining gunohlarini Alloh o'zi kechirsin. Like bosib obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar yaxshilar. Hammaga Barchasını Xudoga saldım Barchasını Xudoga saldım. Kim dost düşman bilmedim nogim Çok kazısa bulmadım aya Rencimeymen bar adıl yuvah Berçesini Kudaya saldım Dilim para etkenlerle hem Yok yakamdan küskenlerle hem Nahak keçip ketkenlerini hem Barchasini Xudoga saldım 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 G'iybat qilsa parvo qilmayman Tuhmat qilsa parvo qilmayman Men hech kimga qasdni bilmayman Barchasini Xudoga soldim Kimlar xato qilishim poylar Dardchan bag'rim tilishim poylar Kimlar hatto tinishim poylar Barchasini Xudoga soldim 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 Ko'rolmas baxtga yorligim Yo shodligim baxtiyorligim Kimlarga dur
دوست دشمن بلمدم ناگم چاخ قزسن بلمدم آیا رنجم ای من بار عادل یواخ برچسنه خدا یسالدم دلم تاره اتکنلر نخن یخ یقمدن کسکنلر نخن ناخق کچپ کتکنلر نخن برچسنه خدا یسالدم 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 غیبت خلصه پروا خلوی مر تخمت خلصه پروا خلوی من من خیچ کمگه قصد نبیلمی من برچسنه خدا گسالدم کملر خطا خلشم پایلر در تن باغرم تلشم پایلر کملر خطا تلشم پایلر برچسنه خدا گسالدم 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 Koralmaz baxtga yorligim Yo shodligim baxtiyorligim Kimlarga dur دشمن بلمدم ناگم چاخ قزسن بلمدم آیا رنجم ای من بار عادل یواخ برچسنه خدا یسالدم دلم تاره اتکنلر نخن یخ یقمدن کسکنلر نخن ناخق کچپ کتکنلر نخن برچسنه خدا گسالدم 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 غیبت خلصه پروا خلوی مر تخمت خلصه پروا خلوی من من خیچ کمگه قصد نبیلمی من برچسنه خدا گسالدم کملر خطا خلشم پایلر در تن باغرم تلشم پایلر کملر خطا تلشم پایلر برچسنه خدا گسالدم برچسنه خدا گسالدم برچسنه خدا گسالدم برچسنه خدا گسالدم
barchasini xudoga soldim. Kim ko'rolmas baxtga yorligim, yo shodligim baxtiyor.